Obunachilar, Gentra avtomobili. Bu ham sizniki. Mana shu mashinani uyingizgacha to'yu tomosha qilib, xudo xohlasa, olib boraman, do'stlar. Shoshilinglar. Bu qora bayirlar sizni kutmoqda. Ikkita главный sovrin. Mana mashinani yurishini qaranglar-da, jigar. Mana mazzaligini qaranglar. So'nggi raqamlar sotilmoqda. Range Rover sizniki, uyingizgacha olib boraman o'zim. Arzon mashina emas, 100 ming so'm o'zizga berib yuboraman. Bosinglar. Yurishini ko'ryapsizmi? Judayam bir bahaybat, judayam obro'ga ega bo'lgan sport avtomobili. Buni почти butun dunyo yaxshi ko'radi bu mashinani. Bosinglar, do'stlar, hammani omadini bersin. Ikkita главный sovrin finali boshlanmoqda. Jami 5 ta avtomobil o'ynadi, bosing.